Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Qadrli qo'y ishqibozlari, qo'chqor ishqibozlari. Mana yangi partiyalarimiz keldi. Qo'chqorlarimiz удар laridan lekin вообще ko'rishingiz mumkin. Mana yakka-yakka yurgandagi holatlarni ham ko'rishingiz mumkin. Qo'ylarimiz soni 80 ta. Yo'q, 90 ta ekan bu qo'chqorlarimiz soni. 90 dona. Bo'ylari 70-75 sm oralig'ida. Narxlarga keladigan bo'lsak, 3 million 600 mingdan tanlab olish, оптом narxiga 3,5 milliondan. Shu 90 tani hammasini bir yerga oldim degan odamga 3,5 milliondan ham xayri bor. Aloqaga chiqaverasizlar. Telefon nomerlarimiz 94 505 05 42 nomerlarimiz. Qo'ylarni sifatiga baho berasiz. Qo'ylarimiz hammasi Baxmal tog'larining qo'ylari. Oldingi videolarimizda ko'rishingiz mumkin. Qay tarzda, qayerdan olganlarimizni hammasini videosini qilganmiz. Qo'ylarga baho berasizlar. Bitta like bosib, подписка bosib qo'yaverasizlar.